Sherlar quyosh issig'idan foydalanish uchun xonasidan tashqariga chiqqan. Bu hayvonlar issiq sovuqqa chidamli bo'lishlariga qaramay, qishda o'toqlarida buxori qo'yilgan. Bu choralar bir arsalonlarga emas, barcha hayvonlarning yashashiga qarab sharoit yaratilgan. Afg'onlar eng ko'p yoqtiradigan taomi qobili palov ham hayvonlarga beriladi. 100 tur hayvonni boqish bu yerda oson emas. Ushbu bog'da 600 ta hayvon va parinda saqlanadi. Ularning yoqtiradigan taom va mevalariga qarab quruq tutdan tutib xurmo, olma, murch va asal kabi zotlar beriladi. Hayvonlarni davolash bo'yicha bu bog' doktori fil saqlamoqchi bo'lsang, darvozangni katta qur degan maqolini tilga oladi. Unga bog'dagi katta kichik jondorlar birdek ahamiyat beriladi. Ma'lumki, qishda havo sovuqlashadi va bu vaziyat insonlar, hayvonlarga qiyin kechadi. Shu bois biz barcha hayvonlarni issiq saqlash uchun maxsus chora ko'ramiz va qushlarni jiddiy qo'riqlaymiz. Ularni plastik tutib, sovuqdan saqlaymiz. Qishda sovuq iqlimi yoqqani ayiq ishtahasini tushirib yuborgan. U faqat qobili go'shtini tanovul qiladi-yu, xalos. Hayvonlarni tomosha qilish uchun bu bog'ga kunida 2500 kishi keladi. Kelayotganlarning aksari turli viloyatlardan Kobulga kelganlardir. Ularning eng qiziqtirgan jihati bog'ga keltirilgan rang-barang noyob hayvonlar va afg'onlar uchun bu kabi hayvonot bog'lari soni ozligi sabab qilib ko'rsatiladi. Shafi Begog'li, BBC, Kobul.